Tarixdan ma'lum, ajdodlarimiz azaldan savdo ishlari bilan shug'ullanib, bir shahardan ikkinchisiga borish uchun tuya karvonlardan foydalanganlar. Kentlarning orasi olis bo'lganligi bois safarga otlanganlar suvsizlikdan nihoyatda aziyat chekishgan. Shu sababdan aholi ma'lum hududlarda yog'in sochin, yer osti suvlarini yig'ib, undan foydalanishni kashf etishgan hamda o'zlarining suvga bo'lgan ehtiyojini qondirgan. Bobolarimiz bunday inshootni Sardoba deb ataganlar. O'sha davrlarda tarixi haqida manbalarda keng yoritilgan asarlarda asosan qayd etilishicha suv naqadar bu hududlarda tanqis ekanligidan dalolat beradi. Buxoro bilan Qarshi o'rtasida Maymanag'da, xo'sh Qamashi qishlog'ida Xo'ja Muborakda o'sha Qaqir degan Sardoba ham joylashgan o'sha Qaqir aynan bitta Qaqir haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, qarangki, rus vrachi o'sha davrda kelib, o'zini xotiralarida yozma tarzda yozib bayon etib ketadiki, dasturxonchi Zakariyo mablag'iga qurilgan Sardobalar haqida fikr yuritib ketadi. U Sardobalar 200 yil avval qurilgan edi deydi. Demak, 19. asrda bo'ladigan bo'lsa, 17. asrda qurilgan Sardoba haqida bizga ma'lumot berib o'tadi. Geografik joylashuv, tabiati va relyefiga ko'ra qor yomg'irdan, anhor, ariq, yer osti suvlardan to'yingan Sardobalar odatda katta karvon yo'llari bo'yida qurilgan. Qadimiy Sardobalar tarixi 9-10 asrlarga borib yetadi. Ma'lumotlarga qaraganda, Moronnahrda 44 ta sardoba mavjud bo'lib, ulardan 29 tasi Qarshi cho'lida, 3 tasi Mirza cho'lda, bittasi Karmana yaqinidagi cho'limalikda barpo etilgan. Mana shunday tarixiy ma'lumotlardan Masson ham ketib o'tiradi. Masson endi 7 ta sardoba haqida aytib o'tadi. Bu ham o'sha eski nishonda Kirk Turkmanistonning Kirki shahri bilan Qarshi oralig'idagi sardobalar haqida alohida to'xtalib o'tadi. Keyin Buxoro bilan Qarshi o'rtasidagi sardobalar haqida ma'lumotlar berib o'tiladi. Bunaqa asarlarda o'sha rus bosqini davrida kelib qolgan o'sha sayyohlar qaysi maqsadda kelgan bo'lmasin, ular o'z asarlarida bizga tarixiylik qiymati yuqori darajada bo'lgan me'moriy obidalar haqida to'xtalib o'tadi. Bulardan Xanikovni olamiz, Lagafet Vambere o'z asarlarida mana Qarshiga Buxoroga sayohat qilib, Qarshida ham bo'lganligini va Qarshida o'sha ajoyibotlar ko'pgina ajoyibotlarni ko'rganligi, me'moriy obidalarni ko'rganligini haqida batafsil asarlarda to'xtalib o'tadik. O'tmishda O'rta Osiyoda Sardoba qurish juda xayrli va savobli ish sanalib, hashar yo'li bilan bunyod etilgan. Sardobani qurish juda murakkab bo'lib, uzoq vaqtni talab qilgan. Uning usti gumbaz shaklida 14-15 metr, chuqurligi 10-15 metr, poydevori yerdan ko'tarilgan. Devorlari va gumbazi pishiq g'isht va ganch, poydevori esa tarashlangan toshlardan terilgan. Sardobani qurish uchun yog'och deyarli ishlatilmagan. Sardobaga yorug' tushishi va doim haroratni bir xilda saqlash uchun kun chiqar, kun botar tomonlarga tuynuklar qo'yilgan. Inshootning quyi eshigi shamol oqimiga teskari tomonga qaratib qo'yilgan. Hovuzga suv kirishi uchun tarnovlar qurilgan. Sardoba yonida karvonsaroy joylashgan. Yo'lovchilar hordiq chiqarib, olis yo'lga suv hamlab olganlar. Sardobaning qurilish uslubi, suvni toza saqlashi, uni ishlatishning o'ziga xos ekologik jihatlari mavjud bo'lgan. Maqsad nima bo'lgan sardobani qurishdan? Gap shundaki, odam iste'mol qiladigan oziq moddalar ichida eng muhimlaridan bittasi suv. Suv oziq modda hisoblanadi. Shuning uchun suvga juda katta e'tibor bu azaldan berilgan va odamlar doim me'yorida kerakli miqdorda suv qabul qilishga harakat qilib kelgan. Lekin davr taqozosi bilan ko'p
joylarda ko'p paytlari suv yetarli bo'lmagan. Yog'ingarchilik paytida yaxshi bo'lgan, qurg'oqchilik paytida umuman suv yo'q. Cho'l mintaqalarida, sahroda, sahro o'z nomi bilan sahro hech narsa yo'q. Na o'simlik, na suv, na boshqa. Ana shunda ham odamlar shuni ilojini topishga harakat qilgan. Va oxiri o'ylab-o'ylab mana shu Sardoba degan narsani o'ylab topishgan. Bularning hammasini qurilishining prinsipi bir. Juda katta uni muhandislik tajribasidan kelib chiqib uzoq yillar qurganlar. Maqsad shundayki, suvni ko'proq yig'ish va uzoq vaqt suvni tarkibini foydali holatda saqlab turish, buzilmasligini ta'minlash uchun. Qarang, suvni buzilmasligini ta'minlashda o'sha paytda ham tushungan odamlar. Ana endi nima uchun Sardobani suvi foydali va ichganda odam qoniqadi, uni ichidagi suvni mazasi yaxshi bo'ladi. Sardobaga tushadigan suvni o'zi qayerdan kelishiga bir e'tibor qilsangiz. Bu yomg'ir suvi, qor suvi, keyin mana shu issiq paytida har qanday havo, hozirgi havoning tarkibidagi suv ancha ko'p namlik katta. Yozning eng jazirama issiq paytida ham quruq, hech qanday suvni daragi bo'lmagan havo tushib Sardobaning tagidan 12 metr, 10 metr tushib o'tgandan keyin har qanday quruq havoning tarkibida suv zarrachalari bo'ladi. O'shalar xuddi terlaganday bo'lib yuziga yopiladi-da, undan keyin sekin-sekin tomchib bo'lib tusha boshlaydi. Yomg'ir qachon paydo bo'ladi? Momaqaldiroq yashin urib turgan payti bo'ladi. Jala yoqqandan keyin tushgan suv oddiy suvdan katta farq qiladi. Nima uchun deng? Chunki yashin elektr zaryadi. O'sha paydo bo'lganda suvni tarkibidagi barcha mikroblarni o'ldirib yuboradi. Hech narsa qolmaydi. Suv toza, hatto distillangan suvdan ham yaxshi bo'ladi. Mana hozir masalan tibbiyotda, biologiyada, fiziologiyada suvni qanday qilib foydali qilish mumkin degan narsalarda aytsangiz, ha, ikkita elektrod tiqasan, biroz turgandan keyin o'sha suvni ichsang, u yaxshi zaryadlangan suv bo'ladi. Zaryadlangan suv bo'ladi deyishdi sababi, zaryadlansa suv agar ma'lum qoidalarga muvofiq, ichidagi mikroblarni hammasi o'lib ketadi. Demak, tepada o'zi tabiiy holda zaryadlanib tushgan suv. Sardobani qurilishi juda murakkab deb aytib o'tdik. Murakkabligi nimadaki, g'ishtlar shunchaki har yerdan olib kelingan g'ishtlar birdaniga qo'yilmagan. G'ishtlar o'sha tufroq, qum tarkibiga tozaligiga alohida e'tibor qilingan va g'ishtlarni quyish mobaynida tuya junlaridan foydalanilgan. Endi bir manbada aytib o'tiladi, g'ishtlarni biriktirish uchun o'sha aralashmasi, qotishmasi qanaqa bo'lgan degan savol ham mavjudda. Endi ganch ketirilgan. Ganch endi bizda bo'lmagan. Ganchlar, gipslar o'sha bizga yaqin bo'lgan hududlar, Qorovul bozordan, Nurota hududlaridan ketirilgan va ularni tarkibida ham tuya junlari qo'shilgan. Shu bilan birgalikda aralashma, qotishmani bir manbada ketirib o'tiradi. Bu qo'y sutidan foydalangan deyiladi. Endi bir aytib o'tilgan bir ma'no. Bu qanchalik to'g'ri yoki haqiqat, haqiqat emas, bu bizga noma'lum. Maqsad o'sha qurilishni me'moriy jihatdan mustahkam chiqarish bo'lgan. Qarshi shahar Registonining janubi, ya'ni Chorsuning ro'parasida joylashgan Qarshi Sardobasi ham noyob me'moriy obida hisoblanadi. Bu inshoot o'rta asrlarda Buxoro xonligi davrida bunyod etilgan. Registon ansambli o'ziga xos tarixiy inshootlardan biri bu Sardoba hisoblanadi. Mana Qashqadaryo daryosidan chiqarilgan Fayzobod arig'ini suv bilan yer osti karizlari orqali, ya'ni yer osti suv yo'llari orqali, demak, mana shu Qarshi Sardobasiga suv keltirilgan. E'tibor beradigan bo'lsak, demak, bu 14-15 asrdan boshlab qariyb 20 asrning boshlarigacha uzoq 6 asrlik qariyb 6 asrdan ham ziyodroq vaqt mobaynida aholini asosiy birlamchi suvga bo'lgan talabi ehtiyojini, demak, qondirib kirgan. Mana biz Sardobani hozir kiraverish eshikda turibmiz. Bu eshiklarda ham tuynuk alohida, eshiklar shamolga qarshi tomonda qo'yilgan. Sababki o'sha shamol orqali xas xush ekologik jihatini toza saqlash, ekologik jihatdan toza saqlash maqsadida qo'yilgan. Bu endi savol tug'ilib qoladi o'z-o'zidan, bu suvni singib ketma, yerga singib ketmasligi uchun qanday choralarni amalga oshirgan ekan?
Halkımız, ajdatlarımız juda ustamonlik bilan foydalangan bundan. Endi sathiga ko'chadigan bo'lsak, 3 qavat qoramol terisi sathiga qo'yilgan yoki qoramol terisi ham bo'lgan bu. Yoki oshlangan tuya terisidan ishlov berilgan tuya terisidan foydalangan. Qoramol terisi yotqizilgandan keyin 3 qavat yana kigiz ham yotqizgan. Undan keyin ganch yotqizib, a'lo darajadagi sifatli g'ishni esa ularni ustidan qo'ygan. Bas bu ise suvni yerga singib ketishini oldini olgan. Suvda shuning uchun ham tarkib o'zgarmay, 3 yil davomida bu suv o'zini tarkibini o'zgartirmagan. Me'morchilikda o'z davrini yuqori texnologiyalarda asosida ishlangan inshoot deb bilishimiz mumkin. Sardobalar qadimda dashtdagi chorva va savdo karvonlarini suv bilan ta'min etgan. Biroq Qarshi sardobasi yuqorida sanalgan inshootlarga xos barcha umumiy xususiyatlarini saqlab qolgani holda ba'zi o'ziga xos jihatlari bilan ajralib turadi. Birinchidan, Qarshi sardobasi chorva yoki karvon uchun emas, balki shahar aholisiga xizmat qilgan. Ikkinchidan, cho'ldagi sardobalar asosan yomg'ir va qor suvlaridan to'yinsa, Qarshi sardobasi daryo suvidan, aniqrog'i Qashqadaryo suvi oqadigan Fayzobod arig'ining suvi bilan to'ldirilgan. Uchinchi jihati esa Qarshi sardobasining gumbazi boshqa sardobalar kabi yapasqi qilib emas, balki tikroq qilib qurilgan. Sardobani tuzilishiga keladigan bo'lsak, yer sathidan 12-15 metr chuqurlikda bo'lgan tak qismi toshdan terilganda yerdan yuqori sathi esa sang taroshlar tomonidan ishlov berilgan, ya'ni o'rta asrlarda toshga ishlov beruvchilarni sang tarosh deydi. Toshlardan alohida terib o'tilganligini guvoh bo'lamiz. Bizda bir ma'lumot keltirilishicha 40 ta zinadan tushilganligi va Masson yana o'sha asarida aytib o'tiladiki, manbalarda ko'rsatib o'tadi. 40 ta zinadan tushilardi va 4 ta tomonida eshigi bor edi. Lekin biz bu yerda 4 ta tomonida eshik ko'rmaymiz. Eski nishonda faqat 10 tagacha tuynugi bor sardobani ko'rishimiz mumkin. Bu ham manbada qoldirilgan. Bu yerda esa 4 ta tuynuk hosil qilingan tuynuk bor. Yuqori qismi 7 metrgacha gumbazdan iborat. Bu endi sardobani ichidagi o'sha tuynuklar nima vazifani o'taydi? Tuynuklar sardobani ichida suvni holatini yaxshilab turishi va havoni aylanib turishiga mutadil sharoitni saqlab turishga asosan vazifasini o'taydi o'sha vazifani. Bunda yoz qishda issiq bo'lgan suv, yozda esa salqin o'sha ehtiyojni qondira oladigan, chaqqonligini qondira oladigan darajada bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Biz sardobalarni tarixiga bir nazar tashlayotgan bo'lsak, 9-10 asrlarga borib taqaladi sardobalarni asosan qurilishi. Savob ilinjida qilingan. Hashar yo'li bilan, lekin sahovat pesha boylar mablag'i evaziga savob ilinjida qilingan desak, maqsadga muvofiq bo'ladi va sardobalarni qurilishi murakkab, savobli ish hisoblangan. Bir yilda qurilmagan bu o'sha g'ishtlari ham alohida to'xtalib o'tadigan, mana e'tibor qaratadigan bo'lsa, keyingi yilda bu rekonstruksiya qilingan, ta'mirlangan. Yana bir ikkinchi jihatlaridan biri shuki, bunda o'sha sahrolarda, dashtlarda bo'lgani kabi bu yerda endi faqat karvonga yoki o'sha karvonda yurgan insonlarga xizmat qilish bilan bir varakayga bu alohida sang oxirlar bo'lgan, ya'ni toshdan bo'lgan oxirlar sardobadan ko'ra chetroqda, ya'ni shahar qo'rg'onidan chetroqda bo'lgan. Har qachon ham bu yerda o'sha qoramollar yoki ot ulovlarni kirgizishiga ruxsat berilmagan. Bu xizmatlar evaziga miroblar alohida yerda suv ishlari bilan mashg'ul bo'lishgan, miroblar olib borib sang oxirida doim to'ldirib turishgan. Buni evaziga esa o'sha tog'oraga faqat bir mis pul tashlab ketgan. Bir mis pul endi 4 tangaga to'g'ri keladi. 4 tangani ham o'sha kechga kelib bir kunda bir marotaba o'sha mutavallilar olib ketishgan. Endi vaqf yerlariga kirganda vaqf tarkibida bo'lganligi bois suvdan foydalanib aholidan yig'ilgan pul madrasaga o'sha ta'sil olayotganlarga
maaş sıfatı da verilgen. Bosqinchilik uruşları davrida boshqa obidalar qatori qarshidagi Sardobaga, xususan uning noyob gumbaziga qattiq shikast yetkazilgan. Sardoba o'tgan asrning 30-yillarida Odina masjidi hududidagi bir bino sifatida hibsxona turmaga aylantirilib, jazolash maqsadlari uchun foydalanildi. Bir paytlar odamlarga hayot ulashgan muqaddas go'shaning har bir g'ishti mash'um 38-50-yillar qatag'onlari 80-yillar paxta ishining tilsiz guvohidir. Qarshi shahrining 2700 yilligi munosabat bilan hibsxona boshqa joyga ko'chirilib, qadimiy Sardoba qayta ta'mirlandi, azaliy holatiga keltirildi. Ajdodlarimiz toza ichimlik suvini saqlash maqsadida yaratgan murakkab texnologiyalardan iborat bo'lgan noyob inshoot bugun nafaqat me'moriy obida sifatida, balki yosh avlodga ekologik tarbiya berishning muhim namunasi tariqasida yangi hayotini yashayapti.